Kanalda Shaxs Minecraft va bugungi videoda biz sizlar bilan shu tarixiy narsalarni qurish jangi. Xullas, okey, nima qurasan? Man Registon. Registon? Ну да. Lekin hamma ko'p bo'lganda Registonni. Bir Elfin minorasi qur, Ozodlik haykali qur. Xitoy devorini. Haykalni hamma 4 yildan beri biladi. Xitoy devoriga osonginada. Xitoy devoriga sariq g'isht beray menga. Sariq g'isht. Sariq simon yo'q ekan-ku. Xullas, menga mana shunga o'xshab ketadigan blok kerak. Bas. Yo'q, menga epik taktika galaktika keldi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Xullas, tushunarli qilib keyin yoqaman videoni. Tushunib olasizlar ungacha. Like bosingiz, obuna bo'lingiz. Ukam bilan bugun o'ziga ikkinchi video. Kecha ham bitta video chiqardim. Ну, uni kanalga qo'yib bo'lganman. Stop. Xullas, buni qilgandan keyin ko'pchilik уже tushundi. Aqli yetganlar tushundi уже. Nima qurayotganimni va u dunyoga mashhur. Juda ular uchta bo'ladi. Uchta aka ukadek turadi. Uni ichiga bunaqa mumiyolarni dafn qilib qo'yadi. Uka, qarama, quloq yo'qoldi. Xullas, like bosingiz, obuna bo'lingiz. Ukam nimadir laqab tashlabdi allaqachon. Man to'yxona quraman. To'yxona? Nima edi bu? Registonnikini. Registon shunaqa bo'ladimi? Registon? Ну да, o'xshashi mumkin lekin. Evet. Ichib qo'ydingizmi katta qilib? Lekin nisbatan maydacha bo'ldi. Bu eng kichkinasi. Sizlar belgilaysizlar. 100 dan 100 ballgacha bo'ladi. Mayli, 20 ballgacha qilamiz. Like nechta yig'ilsa meniki bo'ladi. Comment nechta yig'ilsa ukamniki bo'ladi. Menga aynan comment. Shuni. Xullas, tushunganlar tushundi buni. Tushunmaganlar qolib ketdi уже. Tushunganlar tushundi, po'qda po'q bo'ldi. Aytaymi dadamga? Ayt. Bu Aytaman, shaloqchani kuchukchasidan yeysan borku. Aytay. Shaloqni o'zidan yemaysan, kuchukchasidan yeysan. Xuddi kuchukchasidan yeyman. Vaqt tushunganlar tushundi, tushunmaganlar qolib ketdi. Ye, piramida. Topib qo'ydi-da, topib qo'ydi-da. O'zing manikiga qaramay topolmay o'tiruvding. Bitta mani ekrandan qarading-da, topding-a mol. Oh, e. 9 qilish kerak desam, 9 talik ekan shunaqa. Ana. Dikkin dishtin din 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 dikki. Dın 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 dın. Xullas aka, man nimadir quraman. Ye. Ichini ham bezatish kerak, bilasanmi? Hı? Bezatib ichilarini. Chotki qilib. Men Misr xalqining unaqa yoqadigan narsasi, xullas hammaga yoqadigan narsani qilib chiqaman ichiga. Oltin. Yo'q, yana bir ikki narsasi bor uni. Oltin. Demondi, demondi. Xullas, Misrliklar qadimga boy bo'lgan deb eshitganman. Shuning uchun temirni qo'ymayman. Olmos, lazurit, keyin yana ko'mirni qo'yish shart yo'q. Xullas, mana shulardan-da. Xullas, yaqinda men PvP qilaman va yutgan, ya'ni bu shu kanikuldan keyin chiqadi. Ungacha kanalga 300 ta obunachi yig'ib bersanglar, chiqadi u video. Bo'lsa ham qilib ketaveradi. Farqi yo'q. Orzu orzuligacha qolmasin, uka. Jim bo'lib. Mana yana 3 yosh kichik bu o'zicha. Aka, bu yoshlar. Din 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 din. 11 yoshman. 2015 necha bo'ladi, bobosh? 8 bo'ladi. 2018da 8 bo'ladi senga o'xshaganlar. Vevik ovlamay jim o'tir. Vevikoying sani Vevikom. FIFA Ballon d'Or 2025. Üstü çok tembeli. Buni deb emas. Ular nechi ball berasizlar bunga? Uncha ja zo'r chiqmadiki. Yana bittasini qilgandan keyin ko'rsataman sizlarga. Xullas, mana yana bitta maydachasini, maydacha. Xullas, shuni qilib oldim men. Xotasidan chiqib qoldi. Piramida. Ha, piramida. Rahmat. Keyin кухня. Masalangni kim bajarib beradi, bobosh? Masalangni, uyga vazifangni. O'zim bajaraman. Birinchiga. Bugun kechqurun ko'ramiz. Oko, asalchi uchun qilib bering. Iltimos. Kimdir deydi-da shuni. Uni Davlatbek degan ukacha aytmaydimi? Xullas, mani otim Davlatbek. Shunaqa. Ye. Mingta o'yindagi aytmaysizmi, po'qal. Xullas, mana men bu hadya qilib oldim. Kiramasang kal. Bu o'zicha xazinani olmoqchi bo'lyapti. Seni qarab qo'yaman shu yerda. Kir давай. He. Bittimi saniki? Ha? Diego. Bobosh, saniki bitdimi? Yo'q. Qo'tirkallaga o'xshab gapirma. Sen po'xkallaga o'xshab gapirma kerak eshki. Qara, bak ko'tarib bo'lakda istararan. Sen Ronaldo keyinchaymi? Yeging kelyaptimi? Ko'tarib. Bobosh, yeging kelyaptimi? Sen bir toza shu maktabda oxirigacha uyga vazifani qilmayotgan jazoni olishing mumkin-da hozir. Qilib bermayotganlik. Bermasang, berma. He. Maniki bitobdi. Bugun kechqurun ko'ramiz. Kecha kechqurun qildim o'zim. Aka, dutticha uchun qilib bering deb. O'ziga dutticha, o'zingga dutticha deb ot qo'yib olgansan. Kimsan, bachcha? Ha? Ha? Xo'p. Videoni to'xtatib tursanmi? Xullas, mana. Xullas, videoni to'xtatib turaman. Xullas, mana u nega nimadirlar qilib o'tiribdi. Chiqib ketdi. Xullas, obunachilar. Voy pedaram! O'zingga o'zing o'lim tilab olding. Yo'q! Qachon bo'pti? Siz birinchi boshladingiz. Sen birinchi boshlading-ku. Yo'q, Jodi. Ana. Xullas, kim yutgan edi, obunachilar? Hozir sen molcha bilan PvPga gaplashamiz. Duxing yetmaydi. Qurutlar jangi. Chichib qo'yding-ku. Hozir PvP qilamiz, haydi. PvP qilamiz. O'ynamayman. Yutgan, unaqa. Hozir PvPga yutgan doim videolarda ana shu telefonni olib beradi. Yo'q, men o'ynamayman. Ha, дух ing yetmaydimi? Xullas, birinchi qism tugadi.